Aktivni yorib. Kema haqidagi va'da qilingan обзор ni boshladik. Ketdi. Queen Mary 2 kemasini размер i jaydari qilib tushuntiraman. 345 metr ekan. Bu degani Eyfel minorasini shuni yotqizsanglar 15 metr ortib qoladi degani. Ot kuchi nimaga teng? Motorni agar solishtiradigan bo'lsak, 1000 ta Gentrani kuchini beradigan katta motor turibdi. Tasavvur qilinglar, 1000 ta Gentra bilan agar tashlashsa, kuchli taxminan teng keladi. O'tgan safar aytgandinglar, 300 tonnami bir kunda расход kerosin? Ha, bir kunda 300 tonna расход qilar ekan kerosinni. Undan tashqari maksimal tezligi 56 kilometr soatiga ekan. Bu Atlantika okeani bo'yicha eng tez yurar laynerlardan biri hisoblanadi. Ushbu kemani sohibi Cunard kompaniyasi 1840-yildan beri Liverpuldan Nyu Yorkka, ya'ni 180 yil oldin ham pochta xizmatlarini kemalarda ko'rsatib kelgan. O'sha mashhur Titanic kemasi qurilganda Cunard kompaniyasining allaqachon Karpatiya kemasi yo'lovchilarni Yevropadan Amerikaga tashigan. Ayni Titanic kemasi falokatga uchraganda Karpatiya kemasi 100 kilometrdan yordamga kelib, 700 ta odamni qutqarib qolishiga sababchi bo'lgan. Lekin ayni o'sha Titanicdan 20 kilometr uzoqda bo'lgan Kaliforniya kemasi esa yordamga kelmagan. Eng qiziq joyi bu narxi bo'ladi. Bitta odamga 1900 dollardan 45 ming dollargacha 8 kunlik sayohat, ya'ni Fransiyadan Nyu Yorkgacha boradi. Agar kema to'lib boradigan bo'lsa, borish qaytish narxi 12 million dollar pul bo'lar ekan. Yana bitta qiziq ma'lumot, 90-yillarga kelib aynan bu kompaniya bankrot bo'lishni boshlagan. Chunki samolyotlar ommalashib ketgan va shunda 97-yilda Titanic kinosi ishlab chiqilgandan keyin kruiz sayohatlarga yana talab oshib ketgan. 2004-yilda aynan bu kema juda ko'p joylar Titanikka o'xshab yasalgan va odamlar chiqishini asosiy sababi aynan bu kema Titanikka o'xshaganligi uchun chiqishadi va 2003 yilda kema qaytadan to'liq remont qilib topshirilgan. Bu корабль ichiga 2600 ta odam sig'ar ekan. Okalar, shunaqa kattaki, kichkina shaharcha desanglar ham bo'ladi-da. 3 kunning ichida полностью aylanib chiqib kelsanglar bo'lar ekan. Okalar, bu корабль ga 22 yil bo'lgani bilan, ishoninglar, hamma komfortlarni qilib qo'yishganda. Ikkita katta restorani, bir nechta basseynlari, тренажёрный zal, kutubxona, концертный zal, kinoteatr, hammasi bor ekan. Bitta narsaga hayron qoldim. Ko'rasan, faqat chol kampirlar bu yoqda, yoshlar yo'q. Nimaga chol kampirlar bu корабль ni yaxshi ko'radi? Bilsangiz, kommentariy qoldirib keting. Alloh qodir qilgancha обзор qilib berdik, kamchiliklarni kommentariyada to'ldirib ketasizlar. Lekinchi akalar, umringlarda хотя бы bir marta bo'lsa ham laynerga chiqib sayohat qilib ko'ringlar. Ishoninglar, arziydi. Lekin mazza qilasizlar.